Yana bir bora assalomu alaykum. Suroj Qashqov kanalining obunachilari, yaxshimisizlar? Kayfiyatingizlar zo'rmi? Xush kelibsizlar navbatdagi video roligimizga. Final bugun do'stlar. Finalda ikkinchi qismini tomosha qilyapsizlar. Juda ham bir faizligini, chiroyligini o'y bo'ldi. Do'stlarimiz kelishdi. Ahvor baxshi va'da bergandilar, aytib o'tganimdek. Ahvor baxshi keldi. Hamda ochil akamiz shu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ochil muborak bo'lsin. Kayfiyatingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Birga bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ahvol aka, yaxshimisiz? Charchamasdan. Kayfiyatingiz yaxshimi? Xush kelibsizlar. Charchamasdan. Yaxshi kelyapsizlar, xush kelibsizlar. Rahmat. Ayting. Alloh omin. Alloh taolo qilingan ehsonlarni dargohida qabul qilsin. Alloh omin. Bugungi faizli barakatli to'yimizni Alloh yuzimiz yorug' qilib muborak bo'lsin. Faiz. Alloh akbar. Aytganlaringiz kelsin. Xush kelibsizlar. Qani, kelinglarchi. Qani, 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 qani. Qani, qani, qani. Gidi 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 dedi. Yaxshi kelyapsizlar, qiynalmasdan. Ahmad akamiz adashib ketibdilar. Bir yerga adashib. Nishon tomonga ketayotgan ekanlar, loyiha nishon demasligini unutib qo'yibdilar. Xo'p, oshlarimiz pishyapti, finalimizga ham nasib bo'lsa. 45 minut qoldi finalimizga ham boshlanishi. 45 daqiqa qoldi. Xudolasi. Samarqanddan kelgan mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni bitta tanishtirib o'tay axa aka. Mana shu uyga yordam berdi aka. Musofirlarni, mana shu mo'min musulmonlarni ehsoni bilan u uyni qurdik noldan aka. Bu yoqda yonib ketgan, yozdan beri mana shu yerda yashashgan. Yozda yonib ketgan videoda ko'rgansiz. Mana shu yerda yashab turishgan hozir. Kelinglarchi. Qani kelinglarchi. Keling. Assalomu alaykum. Mana shu bola sunnat to'yini uyiga qo'shib olayapti. Abu Ali. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abu Ali, ha? Abu Ali, salom bering qolganlarga ham. Bu kişi bizden Zamir Qashqir. Oğlum bosa. Assalam. Assalam. Vay vay. Assalam. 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 Kelila qani. Uch xonali. Uch xonali uy qurdi aka. Bitta xonasi bu. Bitta yosh bolaga xona qurdik. Assalomu alaykum. Qalay yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Qani, kiringlar qam, topdinglar chi? Shayx kiramiz. Topding, topding. Kiringlar qam. Kir, kir, kir. Topding. Qani, qani, qani. Kelinglarchi. Kelinglar mehmonlar. To'g'rilaymiz. To'g'rilaymiz. Chiqinglar, chiqinglar tepadan. Buni yoqishdimi? Yoqishgan bo'lsa, mana shu eshikni yopib qo'yaylik. Aziz do'stlar, xabaringizlar bor. Biz kanalimizda mana shu 3ta avtomobilni ro'zg'irishini o'tkazyapmiz. Hozirgi kunda 500 donadan ko'proq biletimiz bor. Mana ke sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan yana bir oilani uylik qildik. Kelinglar do'stlar, mana shu yangi yilgacha biletlarimizni ham tugatib, yana bir 3ta insonni mashinali qilaylik. Ozroq biletlarimiz qolyapti do'stlar. 1000 rubldan omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Ekranda telefon nomer turibdi. Mana shu telefon nomerda bizni ham Sberbank ham WhatsApp nomerimiz bog'langan. Sberbank kartamizga Jamila Toshpolatovna chiqadi. O'yinda hammaga omad tilaymiz. Xudo xohlasa kim qayerdan yutishidan qat'iy nazar mashinani xonadoningizga olib borib topshiramiz. Hammaga omad yor bo'lsin. Yoqdan nimadan qusur. Tepadan o'tmadingizlar. Qani ochilar. Men olib omin qilaylik. Kelinglar. Ash qo'ldan kelgancha. Shunday. Chiqinglar qani.
Çıkın. Tipeden. Tipeden. Mehmonlar, bular Xorazmdan kelishgan mehmonlarimiz, Qoraqalpog'istondan kelishgan mehmonlarimiz. Qani samarqandliklar. Ha, mehmonlar kelishdi. Yerdan uzating. Ha, bu yoqqa. Hazır bir dakika mehmonlarımız gelsin. Şuna uzatayım. Kelinglar, kelinglar ochilik. Nima? Shavkat aka. Keling, olim toy. Kelinglar, ali valide va jami mu'minlar, mu'minat, musulmonlar, muslimat, Allohim qilingan ihson dasturxonlar shukr, shukrona dasturxonlarda qilinayotgan ihson to'ylarimizdan hosil bo'lgan savollarni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz jamiki o'tgan azizlarimiz duoga qo'llashtirgan aziz insonlarimizni ham, birodarlarimizni, avlod ajdodlarini o'tgan azizlarimizni ham ruhini tilay bag'ishladi, oxiratini omad qilsin. Mana shu xonadonga to'ylar muborak bo'lsin. Abu Ali ukajonimizga ham, jiyanimizga ham, farzandimizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Xonadonda har doim yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Siroj Qashqir har doim sog'u salomat bo'ling, xalq dardi, mana shunaqa xalqni, yurtni duosini olib, mana shunaqa miskin insonlarni har doim xursand qilavering. Bir rahmat kerak. Ha, yaxshi keldingizlar. Yaxshimisiz? Muborak bo'lsin, muborak. Kayfiyatlar yaxshi qolmaydi. Yaxshi keldingizlar. Allohga rahmat. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar. Siz yaxshimisizlar, charchamayapsizlar. Qolmaydi. O'zimizdan so'rayapsizlar. O'ylamangmi ishda? Aziz do'stlar, samarqandli obunachilarimiz kelishibdi. Hozir men ustusti boshim almashtirgani ketdim. Mana opamiz kelibdilar. Zamir opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ko'rgan Şunday, şunday. Siz bilanız tanışmınız. Kayfiyatlarınız yaxşı mı? Ötəsiz endi bizə tamam. Yaxşı misiniz? Çarçama yapsın. Kayfiyatlarınız yaxşı mı? Yaxşı. Xormaylar. Yaxşı gəldilər. Assalamu alaykum. Çarçama yapsın. Kayfiyatlarınız yaxşı. Rahmat. Birgə olsun Allahım. Şunday olsun. Çarçama yapsın. Otaş ilə gəpləşdi. Bolsa mən o da maşından işlər. Yaxşı. Adaşmay çıxıbdı Zəhra opa. Yaxşımı? Çıxıbdımı? Rahmat, qoymayın. Qaytda qayta ko'raman. Rahmat. Bir marta ko'rishdan qolmaydi, qaytda qayta ko'raman. Ey, yashaysizlar, rahmat kattakon. Tog'a siz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldinglarmi? Qiynalmadinglarmi yo'llarda? Yo'q, yo'q. Bor bo'linglar. Yurib o'rganganmiz-ku. Bor bo'linglar, rahmat kattakon. Yashaysizlar. Toy bola. Qani, ballarni chaqiring. Qani, Abu Alini ham chaqiringlar. Abu, ke. Kelinglar bachalar. Hop. Keling. Mana to'y bo'ladi. Hali buni. Kelinglar bachalar. To'y bo'lani qadar. Mana Abu Ali. Mana Abu Ali. Tabriklaymiz. Mana. Tabriklaymiz. Nima deyiladi? Kattalik bo'lsin. Porshkami deydi. Mana. Rahmat aytiladim. Ey, baraka topdi. Allah razı olsun. Böyleklerdi biraz. Ha, sarpo. Böldü, böldü, böldü. Rahmat. Bor bo'linglar. Bu Zamira opamız, aziz dostlar, aytib o'tganimizda Abu Aliga bitta velosipedga pul bergan opamız mana shu kishi bo'ladilar. Mana olinglar. O'q kiri tag yirtilmasin shu yerda. Karokalarni ochsin. Tabrikalar. Ko'stajon, tush talibkalarni ol shuna. Bu nima? Bering. Bu kimga kiyim kecha? Abu Ali'nin onasiga kiyim kechagan bu. Abu Ali'nin o'g'liga. Ha, hop, shu kiyim kechagi bu. Otabekka. Xudo xohlasa u yerga qahramon ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, otasi ham kelib qolishi kerak. Xudo xohlasa shunday qilamiz. Ketdi, yuringlarchi, kiringlarchi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Duo qilib qo'yinglar, aziz do'stlar, shu opamizni ham. Duo ijobat bo'ladi. Shunday. O'g'lingiz yaxshilami? Yaxshi, rahmat. Salom ayting. Anovda telefonda gaplashganingizda. Bankalarning oltita nomi bor edi. Viski bar edi Amerikadan kelgan. Viskin kim icha? Ya, ana ham qabil. Ey, ustalarga berasiz. Hey, dollar. Ustalar charcha. Shu dollar va. Ustalarga berasiz. Kankam berasiz. Boya bir chat qashdin. Ha, dollar bilan chaqiramiz, to'xtanglar. Dollar bilan ham kuzatdi. Dollar bu. Sizga. Hey, dollar bu. Skap keptiding. Bu yoqqa. Akangiz qani? Amerikadan podarka kelibdi sizga. Qahramon aka, bu yoqqa keling. Men Sirajjon. Sirajjon.
Xo'jayinning oldiga kirsangiz, ehsoni bering. Xo'p bo'la. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlarim, mehribonlar. Charchamayapsizlarmi o'ylaysizlar? Charchamang. Ana shunaqa obyektlarni borki, milliontasini qurib ham charchamaydilar. Aytgan bayramlar bilan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sizlar nimadir? Endi shirincha bo'lyapsiz sizlar. Hamisha bahorman. Opamiz, qizlari bilsam bilmasam. Qudasi bo'ladi. Qudalari Samarqanddan kelishdi. Xo'jayinlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum, mehmonlar. Haligi siz minib yurgan velikcha bor-ku, shu opamiz ehson qilgandi. Ilohim, mana shu mingizga million bersin. Shunday bo'lsa, ilohim. Uni sotdim, mana o'g'lim berganini. Chunki aytganini qilmadi. Magazin million olib keldim, qilmadimi? Ertaga sotaman. Sizning ishingiz nima qilsangiz? Ha, qahramon ekan o'g'linikin sot. Ha, bo'laveradi. Tayyor qildi, mana mana. Otasi qayerga bo'lsa, o'sha yerga boradi-da. Ha, dadasi o'g'lida? Yo'q, na. Viski olib ketdilar. Ha? Viski olib ketdilar. Ulama. rahmat. Birlaringga ilohim 1 million bersin. Kamdan bet. Ha, kam ku xamircha ku. Ana ketdi meni. Keling qanday bo'ldi? Gapu. Xabarim yo'q. Kelinglar, kelinglarchi. Zamir opa qanday bo'pti uylar? Yoqdimi opa? Yoqdimi? Men bir marta ko'rmayman buni. Qayta ko'raman. Endi ko'z bilan ko'rgan boshqacha debari bor. Men borib ko'rayin dedim. Bunday ko'rgan boshqa, ko'z bilan ko'rgan boshqada. Uxlamay ham ko'rib chiqamanda. Dahshat barakat. Ayollar bu yoqda. Rahmat. Kirizlarchi issiqni ichkari pechga qo'shgan. Kiringlar. Yaxshi. Kirovlar ham bu yoqda ham mehmonlar bor. Kim mehmonlar bilan salom alik qilaylik o'rtoqlar. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Hamma jamuljam bitta biz kam. Assalomu alaykum. Qanday? Charchamayapsizmi aka? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? To'g'rimi? Rahmat, birga bo'lsin. Svet o'chdimi? Mak. Yo'q, qo'yinglar. To'g'rimi? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ketadi mayda chuydalarga. O'tiring qani. Yuqoridan chiqmabsiz siz. Bu yoq, oyoq bo'lmaydi. Qani qolgan mehmonlarimiz? Bismillah. Ha, ayting qan bu. Umid, ta'sir qo'shilgan. Ha, o'tgan zamonlar ko'ylar to'la yaxshi Rahmat. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Ko'rmanglar. Siz yaxshimisizki, charchamayapsizlar, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Xursand bo'ldik. Bor bo'linglar. Shunday o'zbek xalqi, ne to'lki o'zbek xalqi, mana shu musulmon dini mana shunisi bilan qiziqdi. Qaraylar, bir-biriga ahl, mehribon. To'y juda ham bir ajoyib narsa-da. To'g'rimi? To'ydan ayirmas. Ko'rmaganni ko'ramiz to'yda. O'sha yerdan keldi-ku Hasanni. Hasan qildi-ku. Men ham borgandim o'sha kuni. Bordingiz? Borgandim men ham. Bizlar ham shu yerda edik. Zamir opani ko'rdim. Zamir opa ehson berib ketdilar. Men xo'jayinman-da. Ozini olib keltiramiz. Bemalol o'tiraveringizlar, men bir mehmonlarga qaray, xo'pmi? Ha, o'rtoqlar, mehmonlarimiz kelib boshlashdi, ayollar yoqqa joylashyapti, erkaklar bu yoqqa hali hozir dang'ir-dung'ir boshlangandan keyin bu yoqda ham joy qilamiz nasib bo'lsa. Joy qilingan endi tashqariga chiqib o'tirishadi, toshga. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xush kelibsizlar. Rahmat. Qolmanglar. Assalomu alaykum. Sherzod aka? Qani? Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Qolmang aka. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Kenja aka. Mazay. Sog'liklar yaxshimi? Ahvollaringiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Qolmang ishlar bilan. Qanday kelib oldingiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Joyda. Likemi? Like. Qanda, nechiksiz endi? Zo'r, zo'r. Jonlimi? Ey, jonlar bu. Qani endi choynikcha? Choynikda uyga ule. Ularmisiz? Sizlar bayram qilyapsiz. Ertalabdan bayram qilib, mehmonlar kelgan. Bayram shunday siz. Samarqand, Xorazmdan. Mehmonlar nima aloqasi bu bayramingizga? Qaman nima qildim? Tabriklayman deyapman ularga. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi kunlarni, yomon kunlarni ana shunday bo'lsin deyapman. Charchamayapsizlar, yaxshisizlar.
Hamasin. O'ttiraman degan qildi. Erkalaycha. O'ttiraman degan qildi. To'g'rimi? Shashatga ketchangiz. Erkalaycha qo'shing. Nima bo'l, Kenja aka? Sidi, ta dang'ir dong'ir qo'ying qan, qo'shnilar eshitsin. Nima bo'lsa, bor kulaveraman. Chaqira ham beraman. Aziz do'stlar, mana aka to'yimizdan boshlanishiga nechadir soniya qoldi. 5 minut o'zi kechikdik ham. Ahror baxshi shu yerda. Do'stlarimiz shu yerda, bu yoqda Hasan Himmatov, Hasan Bobo va Yarmanov TV kanalini adminlari kelishdi. Kelinglar, ey! Oshga kelinglar, oshga. Osh pishdi, kelinglar. Salom alik qolishyapti yoqda ular ham. Rahmat qaraylar, juda ham bir ajoyib, faizli bo'lib boshlashdi. Mana shu uyga o'zini hissasini qo'shgan mo'min musulmonlardan hammasidan Alloh rozi bo'lsin aziz do'stlar. Nima deydi? Ko'p hissasi bilan ana shunda uy barpo bo'ldi. Qarang, to'ylarimiz chiroyli bo'lib boshladi. Ketimizdan shuncha odam yig'ilib kelgan. Alloh rozi bo'lsin ana shu insonlardan. Mani do'stim shu yerda boshlovchilikni olib boradi bugun. Oshlarimiz pishdimi? Abu Ali, qani Abu Ali? Abu Ali. Takki. Teski. Ketdi. Yanga keling. Opa. Ana Abu Ali. Tunchalarini qarang buni, sallachalariga nima gapdisiz-da? Ey assalomu alaykum. Yaxshimisiz Siroj aka? Hasan bobo, sog'liklar yaxshimi? Yarmani Selam bilan kelibsizlar. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, xormanglar. Xush kelibsizlar. Yaxshi kelibsizlar. Keling Abu Ali. Assalomu alaykum. Qalaysiz, safa? Qanday to'y bo'ldi? Salom. Yaxshimi, zo'rmi? Bularni to'yini ham qo'shib kelasiz-a? Shunday. To'yda qildingiz. To'yda qildingiz. Sunnat to'yini qo'shib yubordi, xudo xolasa bu kishini. Sunnat to'yi-a? Shu opani uyi bitta. Shu opamizning uyi bitta. Ismingiz nima opa? Mahfira opa. Shu opamiz. Tabriklaymiz. Bilmayman. Mana buni ham qisib qo'yaylik. Alo. Otash, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Charchamaysizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Qayerdasiz? Kelasizmi? Keling, keling hamma shu yoqqa. Endi. Ha? Kelinglar, sizlarni bir uy bilan tanishtiray. Endi bizda obunachilar endi ko'rib, nima vaziyat qandayligini bilishadi. Bu yoqda mana bu yonga. Qaysi qishloq? Bu yoq Chaman mahallasi, Chavqay qishlog'i, Gidrozev degan joy bu yoq. Chaman mahallasi. Chaman mahallasi, Gidrozev deyiladi. Mana shu yerda yongan. Qaysi tomon yonib ketdi? 6 oydan beri. Polni uy yonib ketdi. Ha, kelinglar ko'rsatamiz. Bu uyni bizlar qurdik. Yo'q bo'lgan shu narsa. Hech narsa yo'q edi. Kelinglar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Lekin charchamayapsizlarmi? Mana. Qani, nima bo'lgan hozir? Kelinglar. Mana mana shu yerda yashab turishgan, uy yongan. Aslan shu olib qo'ydi uka. Derazam. Eshikdi. Yong'in xullas, to'xta o'zim ko'taman. Yong'in isiriq tutatishgan. Isiriq tutatgan, isiriqdan yonib kul bo'lgan mana shu. Mana. Yong'in chiqqan joy mana shu yerdan boshlangan yong'in. Bu xonaga o'tgan, u xona yonib ketgan, u xona buzdiladi yarmi. Qo'shni tomon. U qo'shni tomon. Qo'shni tomonga o'tmagan. Qo'shni tomoniga o'tmagan sababi men bolorlarga loy urib qo'ygan ular. Kallasi ishlaganda strahovka qilib qo'ygan, shuning evaziga o'tmagan loy. Nima alov. Bu yoq to'liq yonib ketgan, keyin bu yoq yonib ketgan, u xona ham ichkari to'liq yonib ketgan, u xona strashni yonmaganini sababi yoqda gipsokardon bo'lgan uy. Polni abshavat qilingan. Shuning evaziga uncha kuchli yonmagan, lekin mana o'zlaring ko'ringlar. Bu yoq ham normalligini yongan. Mana kirib ko'ringlar. Qaranglar, kameraga ko'rsatinglar. Alaykum salom. Mana. Bu xona ham normalligini yongan.
Polni olib ketgan ekan. Odamlarga hech narsa qilmagan? Yo'q, odamlarga hech narsa qilmagan. Hech kimga hech narsa qilmagan. Ko'ringlar-chi, endi qurgan uyni ko'rsatamiz. Yangi uy bilan tanishtiramiz endi. Qancha oy bo'ldi qurilishi? 2 oy. 2 oy. Bo'lsa 2 oy bo'ldi. Mana uy 3 xonali uy soldik. Banya chevdagilari bilan bor uy. Narg chetdagi banya. Fasadni shpaklyovka qilingan, fasadni vod nima? Nima deydi haligi? Vadam inson qilingan. Uylarni ichi ham shpaklyovka bo'lgan, ustidan vod bunda ustidan shpaklyovka, shkurka i kraska bo'lgan. Kelinglar. Akva qo'yganmiz, uzoqdan akvaga o'xshaydi bu. Akva deb o'yladingiz. Akva emas lekin bu. Taxta. Taxta. Bu yerda ham ishlarni anda sifatli ish yasatdi endi. Ichkarilar. Ko'rishinglar mumkin, yoqimli ishlaha. Ha, Samarqandli mehmonlar kelishgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sopa charchamaysiz. Assalomu alaykum. Zamira opamidiz? Zamira opa. Ha. Opamiz bizni yonimizga kelishdi. Shunday, shunday. Pardalalingan uyga. Shu qo'ldan kelgancha. Yaxshisi, salomatsiz. Bu yerda sklad qilib qo'yishdi hozir. Bu yer mehmonxonami? Yo'q, bu yer momo bilan buvaga. Momo buvani yoshi 73 dami, 74 da. Momani yoshi 63 da. Momo bilan buvaga bu yerda qildik. Opa bilan 3 ta farzandiga 2 ta farzandi. Men bu yerda yotay, 2 o'g'il, bir ikki xona bu. O xonaga esa qizi bilan yotamiz opamiz. O'zi bu oilada necha kishi yashaydi? Bu oilada buva, buvani kichkina farzandlari bor, keyin opa, opaning 3 ta farzandi bor. Opani xo'jayinlar bor? Yo'q. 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 Baniya qoldi, menimcha ichkari. Baniyani shutirish nasib bo'lsa endi uyni egasi kak nima bo'lganda tayladik. Atak baniyani xarajati yo'q. Baniya xarajati qurib qo'yish, ichkari akva eshiklargacha o'rnatib qo'yamiz. Yaxshi yerdacha bo'lgan. Necha kunda bo'ldi? 2 oyda bo'ldi. Alkofonga nima gap tepadaki? Yaxshi-da. Eng qizig'i plastik tepadaki. To'g'ri? Ha. Hoy. Oddiy plastik. Chiroyli shaltalaycha. Shunday. O'tin pechga qo'yganmiz. Kelinglarchi. Shunday, shunday. Did bilan, did. Kim? Ma'rufmi? Va'da qilganlar. Yo'q, u olib kelgani yo'q. Kiringlar. Kiringlarchi. Kiringlar, kiringlar. Yo'q, ancha qiyinchilik ham bular. Pardalarni bir opamiz 5000 rubl ehson qildilar, o'shanga parda oldik. Kiringlar mehmonlar. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Rahmat opajonim. Rahmat opajon, rahmat. Xursand bo'ldim. Rahmat opajon, rahmat. Sağ bo'ling. Xo'p. Keldi, keldi. Chiqinglar. Vayli opajon, rahmat. Tippadan, tippadan. Tippadan. Tuy boshqacha mi bari? Ha, to'y qilgan. Charchaganini ham bilmayman. Charchamasdan qurib olamizmi o'zi? Biz rosa shoshdik, lekin bu kechasi 12 1 gacha ham ishladik. 3-4 kundan beri shunday holat bizda. Har kuni. 3-4 kundan beri shunday holat. Kechasi bilan pahat qilyapmiz. Sal ustalarimiz quloqini likillatib qo'ydi-da. Ustalar almashtirib tayladik. Ish qilib yaxshi yotdi-da. Yedi edim kishi. Qan olinglar qan azjon. Choylardan suzib tayla. O'tiringlar, bo'ldi. Keyin. Shod xurram bag'rim uyarg'am ana Qura o'tmas shod xurram bag'rim uyarg'am ana
bir gün yığlar özü ham otasını yığlatgan onasını yığlatgan bir gün yığlar özü ham otasını yığlatgan onasını yığlatgan Kullamaydı hiç huda Dardı gamiga yok davo Kullamaydı hiç huda Dardı gamiga yok davo Cennetten ham nasva Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Cennetten hamas var Otasını yığlat gel Onasını yığlat gel Zahrıdan Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Dostum sen hem bul oğa Tağdan ağır bugün o Dostum sen hem bul oğa Tağdan ağır bugün o Çeker tınmay daim o Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Çeker tınmay daim o Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Kemal kil yeter Tübellikke yüz yeter Nedametten kan yeter Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Nedametten kan yeter Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Umru utmaz şad hurram Bağrım uyar gamalım Bir gün yığlar özü ham Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan Otasını yığlatgan Onasını yığlatgan